Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Mana bugun 4600 ni yangi korobkada mana sekin xarid qilishga Samarqanddan, Urgutdan Mo'min akamiz va Husnuddin farzandlari tashrif buyurdilar. Husnuddin farzandlari otalariga Mo'min akamizga mana 600 4600 ni xarid qilish uchun sovg'a qilyaptilar. Shunaqa farzandlar ko'paysin. Husnuddin, dadangizga sovg'a qilayotgan ekansiz, mana muxlislar bilan so'rashib bilishlarini aytib qo'ying. Og'onachilar hammamizga assalomu alaykum. Sog'lig'ingiz yaxshimi? Dadamizga nasib bo'lsa, mana shu 4600 ni niyat qilgandik. Olishni niyatimizga yetyapti mana xudo xolasa. Husnuddin, dadangiz yoshli paytlarda Mo'min aka chalgansiz-da, chalganmiz. Manual chalgansiz, elektronika chalgansiz, Faymi chalgansiz, Yunus chalgansiz, Vermon pianistining chalgansiz. Keyin sekin-sekin uch to'g'rimi 510 chalgansiz, 510 chalganmiz. 510. Soyuzli klavishlardan boshlab turib, keyin bu yog'iga sekin 510 ga o'tib ketgan ekanlar Mo'min akamiz. So'rashib qo'ying, aka. Hay, mana keldik endi ustoz oldiga. Nasib bo'lsa endi qani. Mana yetdik. Nasib bo'lsa endi shu xalqimizga. Qo'ylarga ishlatamiz, xudo xolasa. Yaxshi kunlik ishlatinglar, akajon. Ochamiz-a buni bo'lmasa. Qani. Bismillahirrahmanirrahim. Ochamiz. Hurmatli obunachilarimiz, mana bugun Samarqanddan, Urgutdan Mo'min akamiz va Husnuddin tashrif buyurdi farzandlari bilan. Pa 600 ni mana yangi korobka ochib berdim. Bu Urgutga ketadi. Yaxshi kunlik ishlating aka. Mana olib qo'ying, olib qo'ying, keling. Pa 600 olib qo'ying deyman. Yaqinroq keling. Mana bu Urgutga ketadi. Samarqandga Urgutga ketadi bu. Mo'min akamizga Alloh taolo fayzli, barakotli, xayrli qilsin. Yaxshi kunlik ishlatinglar. Mo'min aka, yursin endi mana. Rahmat. Ochamiz, programma qilamiz mana. Rahmat. Programma yuritib, sekin buni sizni kuzatib olib Urgutga xudo xolis ketasizlar. Rahmat. Buyursin, shundan. Rahmat akajon. Omon bo'linglar. Hurmatli obunachilarimiz, mana bugun Samarqanddan, Urgutdan Mo'min akamiz tashrif buyurdilar. Mo'min akamiz endi to'ylar muborak yaxshi ko'rar ekanlar. Pa 600 yangi korobka ochdik mana. Olib qo'ying pa 600 korobkasini, mana turibman. Yangi korobka ochib berdik. To'ylar muborak shali bering deyaptilar. Bilmadim endi to'ylar muborak ko'p shalamiz, endi yana so'rayaptilar. Marhamat. Shola beraymi? Albatta. Marhamat. Buni ikkitalik qilib bergan mana garmoniyasi mana. Bunda 3 olsa ham bo'ladi va ikkitalik olsa ham bo'ladi, ikkitalik. Bitta nota majur bo'ladi, ikkita nota minor bo'ladi. Shuna qilib qo'yilgan. Ketdi. Qaysi nota bilan shali tanamiz? Ya? Ya, ya minor. Boshladik. Bu
karneyini, bu karney tovushini eshitgan odam albatta bir o'zbekni to'yini bir hayoliga keltiradi. Shunday, shunday ustoz. Ko'rpa 600 dan muborak bo'lsin aka. Rahmat ustoz. Salomat bo'ling. Yaxshi kunlik ishlating. Xudo xolasa yaxshi to'ylar bo'lsin. Mashinaqa karneyning ovozlari hamma xonadonda yangrasin. Mana. Albatta to'ylar bo'lsin. Yurtimiz tinch bo'lsin. Faqat yaxshi kunlar bo'lsin, to'ylar bo'lsin. Salomat bo'lishga majbursizlar.